Hammaga assalomu alaykum. Ko'na bozorda giraverishi ban tarafimiz Ro'mol bozor, girish banimiz Ro'mol bozor, yana ketgan tarafda 997 yoki 99 magazin bo'lib qolgan. Bu yoniga kelaverasizlar. O'zlarini Telegrami, Instagram отметка etaman, o'zlaridan so'raysizlar. Ko'na bozorga keldik. Yangiliklari ko'p ekan. Qani ko'rib chiqamiz. Assalomu alaykum aka. Nima bor? Kestasizmi? Shu 99 magazin deb hisoblaymiz endi beri. Shunda toza magazin tashlab точка ochdik. Yana har xil tovarlarimiz, har xil go'naklarimiz keldi. Kostyum yubkalarimiz ham, готов go'naklarimiz ko'p. Чистый Koreya originali boy, Xitoy originallar keldi butun hammasi. Kimda kim shu go'naklarimizni, kostyum yubkalarimizni olsalar, yana har xili ham baholari arzon bahoda qo'yilgan. Bular ham hammasi brend tovarlari. Mimi firmalar ham yaxshi. Shu futbolkalardan bir go'nak olganlarga qo'shib berib turibmiz. Hozir aksiyamiz davom etib turibdi. Demak, sizdan bir go'nak olsa, bir dona qo'shib berasiz. Ava, futbolkalar bahosi 60 ming so'm. Shu 60 ming so'mlik futbolkalari. Bulam Xitoy kaxi. Bulam Xitoy originalli, hamma расцветка lari bor. Yine tepadan ham Yana ko'p. Rubashkalarimiz ham bor. Bular ham скидка da, hammasi двойка. Shular ham butun Koreya original. Yine Koreya originaldan hammasi yaxshi firmalar bilan ishlab turibmiz. Ishlab chiqarishimiz yo'q. Основной butun Xitoy. Xitoy original tovarlar. Koreya, Xitoy original tovarlar. Bular chiroyli ekan. Ha, kelaveringlar, hammasini скидка da beramiz. Подарка larimiz bor. O'zingiz Instagramingiz bormi? Ular bilmagan. Ha, Instagramlarni отметка qilib qo'yaman. O'zlarini o'tib, o'zlari bilan bemalol baholari bilan Telegramlarni o'tib so'rayverasizlar. Ko'chada cholg'ularimiz, yubkalar. Qaysilardan? Yine yubkalarimiz ham hamma xil modellari bor. Hammasi original fasonlari, боковой karmonli. Baholari necha so'm? Bular bilan 150 dan bular ham kelishib berib turibmiz. Bulardan ham подарка lar bilan beramiz yana. Hamma xil fasonlari bor. Игровой kerakmi? Demak, bu yerdan nov olsangizlar ham bir futbolka qo'shib beradilar o'zlari. Chavullarimiz ham ne firmalar, hamma xil variantlari bor. Шифоновый chavullarimiz ham bor. Bular ham original fasonlar, hamma xillari. Ko'raveringlar. Qarasangizlar, двойка lar har xil размер da. Ustida цвет размер lari bor и banlar ham bor keyin. Yandan ham готовый go'ynaklarimiz hammasi Xitoy original yana. Bular ham yana. Hammasi Вечерний lar ham bor ekan. размер lari bor bularning. O'zlarini Telegramlarini, Instagramlarini o'tib baholarini o'zlaridan so'rayverasizlar. Nomerlarini qoldiraman и Telegram qoldiraman.